Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmatining meros dasturiga xush kelibsiz. Bugungi mehmonimiz asli o'zbekistonlik kino ijodkor, hozirda Parijda yashab ijod qilayotgan Saodat Ismoilova bo'ladilar. Saodat, suhbatga rozi bo'lganingiz uchun katta rahmat. Sizga katta rahmat, Gulsina opa. Xush kelibsiz Londonga. Qanaqa filmlar olib keldingiz? Londonda Tate Modern'da 3 film ko'rsataman. Bular har xil vaqtda qilingan filmlar. Sehrlangan, ingliz tilida The Haunted deb bilinadi bu ish. Bu Turan yo'lbars haqida qilingan ish. 2016-yilda men Amudaryoni shu boshidan Pamir tog'idan boshlab to Oralgacha birga tushganman suv bilan. Shu tug'ilishi va oxirini ko'rish uchun. Endi bizda bu ham anana bor. Biz tushlarimizni suvga aytamiz. Agar bir qanaqadir tushmasak oxirigacha. Shu ishimni qilayotganimda shu jarayonda shu yo'lbars paydo bo'lgan. Bir odamlarni tushidan paydo bo'lgan. Oxirgi marta Amudaryoning etaklarida ko'rishgandik. Tushlarni yozib chiqsam, qarasam shu daryo pastga tushishi bilan shu Termezlardan boshlab oxirigacha odamlar tushdi yo'lbars bor. Bu yo'lbarsimiz 60-yillari yo'q bo'lgan. Ya'ni bu haqiqiy yo'lbars, ya? Haqiqiy yo'lbars, Turon yo'lbarsi deyilgan. Bu yo'lbars shu Eron shimolida va O'rta Osiyoda yashagan balxashlargacha bo'lgan bu. Nima uchun yo'lbars? Chunki yo'lbars bizani mintaqada islomdan oldin bizda baribir faqat zarastrizm emas, lekin animalizm juda ham kuchli bo'lgan, rivojlangan. Bu narsa hali ham qolgan. Mana Boysunga bordim dedingiz, ularda mana xabarchi ilon shaklida keladi, burgut shaklida keladi. Mana yo'lbars ham shu qanaqadir totemli hayvon bo'lgan. Bu nimaga shunchalik odamlarning xayolida kuchli qolgan, tushdi, nimaga qaytib keladi deb qiziqqanman. Shunda shu sehrlangan degan filmni ko'rganman, qilganman. Va qanchaki o'rganib tadqiqot qilganimda tushunganman shu hayvon bizani xalqimiz uchun hurmat bo'lgan xalq, telmagan yo'lbars. Hech qachon uni o'ldirib, qo'l ko'tarib mumkin emas. Yo'lbarsi izini ko'rsa ayollar bu farzand olib keladi deb o'ylangan. Men o'yladim, men tomondan shu hayvonga bir xayrlash filmini qilaman deb shu filmni qilganman. Sehrlangan degan. Bu juda ham ko'p festivallarda ko'rsatilgan, muzeylarda, Pompidou sentrida uni kolleksiyasiga olishgan bu filmni. Ikkinchi ko'rsatadigan ishim nomi Chilpiq. Chilpiq bu 2018-yil qilganman. Amudaryo bo'yida bir shu bino bor. Ochiqlik joyida juda ham qiziq joy, chunki tushunmaysiz nimaligini. Bir qasr bo'lganmi, shahar bo'lganmi, nimaligini bilib bo'lmaydi. Endi albatta bu tadqiqotchilik tomonidan o'rganilgan joy. Bu shu zarastrizm vaqtiga borib taqaladi. Hozirgi bugungi kunda bu joy Qoraqalpog'istonda va xalq orasida ozak etishadi. Shu joy 40-qizni oxirgi urushga chiqqan joyi va shu yerda ular halok bo'lishgan deb bilinadi. Xalq shunaqa deb etiladi xalq, etishandi xalqda. Uni olish jarayoni haqida biroz gapirib berasizmi? Uni olish qanchalik oson yoki qiyin kechdi? 40 qiz bor. 40 qiz. Ular kimlar endi? Ular shu sportivni litseyi talabalari. Shu Chilpiqqa boramiz. Endi Chilpiq bilan Nukusdan 1.5 soatcha vaqt, 2 avtobus oldik. Bu Chilpiq shu 40 qiz, bugungi zamonaviy qizlar, shu 40 qiz xaloq bo'lgan joyga borish, endi bu albatta aytganimdek ozaki bir afsona. Borib shu joyni ziyorat qilish. Chilpiqning o'rtasida bir tosh bor. Toshda yozuv bor, lekin arabcha yozuv emas, shu balki eski xorazmcha yozig'i bo'lishi mumkin, lekin shuni ham kitoblarda qidirib topa olmadim. Va shu tosh atrofida aylana boshlash shu juda ham qiziq edi. Bu degani shu onalaridan eshitganmi, buvilaridan eshitganmi, shu qizlar, ya'ni qizlar shunaqa ziyoratga borganda bir qanaqadir hurmat ko'rsatishdi shu joyga, qiziqish.
chilpiq men uchun bir shu jamoaviy xotirani hayotga keltirish, shu qizlar orqali ko'rish, ularni jonlantirish. Shu tomondan qiziqqanman bu ishga. Uchinchi ishim bu COVID vaqtida qilganman, chunki COVID vaqtida bilsangiz, butun odamzod bir bilmay qoldi, nima bo'ladi, kelajak nima bo'ladi, bu narsa qancha vaqt davom bo'ladi, men kasbim bilan nima qilaman, kunimni qanaqa qilib topaman degan juda ham ko'p shunaqa savollar paydo bo'ldi. Shunda o'yladim, mayli, men bo'lmasam boshqa yo'l bilan ketaman. Bu degani arxiv, o'zbek badiiy filmlari, YouTube'da nima topgan bo'lsam, o'shani hammasini olib, shundan film qilganman. Uning haqqi, huquqi. Ya'ni ayollar haqlari haqida, to'g'rimi? Uning hujum harakati. Buning nomiga sababi 1932-yili Chernyak degan o'ris Rossiyadan kelgan rejissyor uning huquqi degan film qilgan. Endi u agitatsionniy film bo'lgan. Siyosat filmi, chunki u ayollarni shu hujumga chaqirib, ishga chaqirish, shu ish kuchini ko'paytirish bo'lgan. Ayollar nima yashagan, xohlaganmi, xohlamaganmi, tayyormi, tayyor emasmi, oilasi, haydavor hech kim so'ramagan. Endi mana hujum harakati haqida gapiradigan bo'lsak, ya'ni shu rollar davrida bizga faqat uni ijobiy tomonlari o'qitilgan, lekin juda ko'p qorong'i taraflari ham bo'lgan, shunday emasmi? Juda qonli kechgan desak bo'ladi bu harakatni. Juda ko'p ayollar bu yo'lda jon berishgan, o'zlarini erlar tarafidan, akalari, otalari tarafidan o'ldirib yuborilgan. Endi sizning filmingizda shu jihatlar ham aks etganmi? Albatta, chunki bir shu ikkita kitob bor, juda ham qiziq. Bu g'arbiy tadqiqotchilar bilan yozilgan, bittasi men uchun juda ham yaqin kitob. Uning nomi The New Women of Uzbekistan, O'zbekistonning yangi ayollari degan Marian Kam degan tadqiqotchi. U qiziq tomoni shuki, chunki bu masala har doim shu arxiv orqali o'rganilgan. Mana presida nima yozilgan, shunaqa shu kommunistik partiya tomonidan nima deb yozilgan. U ayol bizi O'zbekistonda shu 90-yillarning boshida borib, hujumni yashagan ayollarni og'zidan yozib olgan. Bu degani yashagan, o'zi ko'rgan, o'zi shu paranjisini yechgan ayollarni og'zidan yozgan. Shu kitobni o'qiganda shu tarix boshqa tomondan ko'rganman. Bu ayolni shu hech kim bulardan so'ramaganligi, ular uchun paranjini yechish, mana misol uchun agar kimdir bugun kelib menga mana maykini yechib tashab ko'chada shunaqa o'zini ochib yurgan, shu bilan bir xilda narsa bo'lgan. Endi albatta men aytmayman, paranji bu kerak, yo'q. Men ham o'zim nima deydi, boshim yurmayman. Albatta shu sovet davrida bo'lgan hamma pozitiv tomonini ham olganman. Bu mani kasbim, bu o'qish, ta'lim olish, dunyoni ko'rish, bu hammasi juda muhim narsalar. Bular balki bo'lish uchun kerak bo'lgan protsess bo'lgan, lekin qonli bo'lgan. Qonli bo'lgan, buni o'ylashmagan. Buni birinchi ayollarga ta'lim berish kerak edi. Ta'lim berib 10 yil, 20, 50 yil vaqt o'tsin, lekin ayollar sekin shuni o'zlari tushunib, o'zlari aytishardi, xohlaymanmi, xohlamayman. Buni mana dokumentlarni o'qisangiz, 28-yil boshlangan bo'lsa, 8-mart kuni 6 oyda hamma ayollarni paranjisini yechib tashlaymiz deyishgan. Bu to 60-yillari davom etgan. Endi hujum harakati emas, lekin ayollar paranjilarini taqib kiyib yurishgan, chunki mana 2-jahon urushida erkaklar urushga ketgan, ayollar o'zlari qolgan, yana paranji qaytib kelgan. Endi qorong'i jihatlari aks to'g'ri etilmagan. Men buni misol uchun sovet o'zbek sovet kinolari orqali qaraganman, chunki mana bu ham bir qanaqadir boshqa tarixiy burilish. Chunki biz mana 30 yildan beri sovet o'zbek kinolarini ko'rmaymiz, chunki siyosat boshqacha bo'lgan, vaziyat boshqacha bo'lgan. Endi baribir bularni ko'rish kerak deb o'ylayman, chunki tushunib turib, albatta vaziyat boshqacha bo'lgan, propaganda bo'lgan, agitatsiya u bo'lgan, ideologiya boshqacha bo'lgan, lekin baribir bir qanaqadir tarixi vaqt kursi bo'ladi-da, qiziq protsesslar. Mana agar misol uchun bugungi kunda yoshlarga hujum harakatini bilasizmi desangiz, bilishmaydi. Biz buni qayerdan bilardik? Kinodan bilardik.
Yani biz aynı ailede, mana buvimda ula paranji taqishmagan, biz u gapirilmagan bu narsa. Biz kinodan ko'rgan biz. Faqat boshqa tomondan ko'rgan biz. Shu Moskva nima degan bo'lsa, o'shnaqa u ayollarga ozodlik olib kelgan bizni u bu deb. Lekin bu narsani bilish kerak deb o'ylayman. Qaror bu boshqa narsa, lekin bilish kerak tarixda nima bo'lgan. Qancha ayollar o'zini jonini bergan shu uchun. Ularning harakati bo'lmagan, ayollarning harakati bo'lmagan bu narsa. Bu tashqaridan bir tashqi bosim ostida qilingan bir harakat bo'lgan shunday. Va bu film bir 13 minut shu o'zbek sovet filmlar bilan ishlaganman. Ko'pisi shu 30-40-yillar, lekin 80-yillarning filmlarini ham ishlatganman. Chunki mana Olovli yo'llar, misol uchun Shuhrat Abbasov, Hamza Hakimzoda Niyoziy, albatta bularni joylari juda ham katta, ayollarni hujum harakati atrofida shu filmgacha ishlatganman. Va aytganimcha shu o'zbek sovet filmlarini yengitdan qarab chiqish menga juda ham qiziq bo'lgan. Chunki baribir men o'ylayman, kino rivojlanishi uchun biz o'zimizning filmlarini ko'rishimiz kerak. Latif Fayziyev kinolarini ko'rib hayron bo'ldim. Malif kinolarining nomi "По путёвке Ленина". Endi shu vaqt shunaqa bo'lgan. Endi mayli shu nomiga qarab biz yo demaymiz-ku. Kinoni ko'rsangiz, qanaqa aktyorlar o'ynagan. Bir kamera ishi ajoyib. Ya'ni o'ziga xos maktab demoqchisiz. O'ziga xos maktab bo'lgan. Bo'lgan. Biz bu hozirgi vaqtga to'g'ri kelmaydi deb mundoq qilib surmar deydi buni. Til qanaqa chiroyli ishlatilgan. Til juda ham chiroyli ishlatilgan. Hazil deysmi? Bu juda ham katta boyligi bir yana ko'rish, eshitish va shunaqa bo'lgan ekan deb ishlatish kerak deb o'ylayman. Bu mana misol uchun bu shu kino o'sa boshlaganda biz buni undoq qilib kesib o'z yengitdan bir qanaqadir til o'ylab topishni xohlaymiz. Albatta bu bo'lishi mumkin, lekin birinchi nima bo'lganligini tushunish kerak deb o'ylayman. Endi mana o'sha sovet davri kinosi haqida gapiryapsiz, shu rollar davri kinosi haqida. Haqiqatda ham katta maktab, hatto dublyaj san'atini ham o'sha davrdagi dublyaj san'atini ham juda yuqori baholanadi bizda. Albatta o'zbek kinosi juda ham katta maktab bo'lgan. Birinchidan butun O'rta Osiyoda bu birinchi kinostudiya bizda Toshkentda yaratilgan. Birinchi kinolar shu 20-yillarning oxirida yarata boshlashgan. Filmlarda misol uchun Sulayman Xo'jayev, Ali Hamrayev otalari, Ergash Hamrayev, Nabi Ganiyevni birinchi aktyor bo'lib ishlashgan. Keyin u sekin shu ssenariy yoza boshlashgan, keyin sekin-sekin rejissyor bo'lib chiqishgan. Repressiya ham bo'lishgan. Sulayman Xo'jayev shunaqa moment bo'lgan. Ikkinchi jahon urushidan keyin albatta bular Moskvaga yubora boshlashgan, natsionalni kadrlar yaratish uchun. Mana bizani Shuhrat Abbas, Latif Fayziyev juda ham ajoyib katta kinochilar bo'lib o'tishgan. Keyin mana bu Xrushchev vaqtida o'zgarilgan, ko'proq ozodlik paydo bo'lgan, sahar siyosat chetga chiqib, odamlarga bir qanaqadir ozodlik berilgan. Va shunda Ali Hamrayev paydo bo'lganda, ijod qilganda Ali Hamrayev, Elyor Ishmuhammedov, Tamara Kamalova. Bugungi davrdachi, bugungi filmlarga, bugungi o'zbek kinochiligiga nima yetmayapti? Kino bu juda ham katta san'at. San'at har doim borib mablag'ga taqalmaydi. Albatta, kino bu juda ham qimmat mablag', chunki ko'p odam ishlaydi, ko'pchilik ishlaydi. Va kino hozirgi kunda butun dunyoda faqat bizda emas, shu kassaga borib taqaladi, prokatga borib taqaladi. Biznes bo'lib qolgan. Shuncha pul ishlatilinadi, oqlashi shuncha. Men bunga hech ham qarshi emasman, chunki bu albatta bo'lishi kerak. Bu juda ham qiziq va bu bir qanaqadir biznes sifatida ko'raman. Lekin kino o'zi, kinoning tabiati, kino san'ati rivojlanish uchun bir qanaqadir sal boshqacha situatsiya kerak. Kino tilini rivojlantirish uchun, chunki kino bu juda ham bir kuchli ajoyib san'at. Bizani hayotimizga eng yaqin, chunki kinoning ichida vaqt bor, mana musiqada vaqt bor,
rassomchilikda vaqt yo'q, u qotib qolgan. Teatrda albatta vaqt bor va bir qanaqadir joy bor. Joy yaratsa bo'ladi. Vaqt bilan joy. Bu juda ham shu ikkita tomondan kinoni sehri shunda deb o'ylayman. Va kino bizani mana bu hayot bor, biz ko'rib turadigan hayotimiz bor, keyin ko'zga ko'rinmaydigan hayot bor. U bir dunyoga biz balki tushlar orqali bir sag'al yaqinlashimizni his qilishimiz mumkin. Shuni hammasini kino orqali ishlatib chiqasi bo'ladi. Chunki kinoda shu uchun hamma instrument bor. Montaj orqali, kamerani qanaqa ishlatish orqali juda ham ko'p vizual va dush bor. Dush eksperiment qilish uchun juda ham katta imkoniyat bor. Shu uchun kino juda ham qiziq bir dunyo deb o'ylayman, lekin bu uchun fikrlash protsessini kuchaytirish kerak. Eksperimentlikka joy berish kerak. Endi baribir eksperiment u ham bir bo'shlikda paydo bo'lmaydi. Ya'ni kino ko'rish kerak, ko'p kino ko'rish. Endi mana Markaziy Osiyo madaniyatini o'rganishga e'tibor qaratgan davra guruhiga asos solgansiz. Bu guruhning asosiy maqsadlari, intilishlari nimalardan iborat va bu guruhga asos solishingizga nima turtki bergan? Endi bu misol uchun biz shu oxirgi 30 yil davomida bizani shu O'rta Osiyo mamlakatlari bir-biridan sal uzilib ketdi. Men o'ylayman, biz O'rta Osiyoda bu bir bitta organizm, biz yaxlit bir organizm va men o'ylayman, ijodiy protsess uchun shu birga bo'lish juda ham muhim. Bir-biridan o'rganish, gaplashish, bir-biriga ko'rsatish, har xil narsalarda gapiramiz. Tarix haqida gaplashamiz, kino, musiqa, buvlar haqida, nima etilgan, nima yashalgan, yashab o'tgan har xil oilalar. Bu juda ham muhim deb o'ylayman, chunki bu yana shu fikrlashga borib taqalinadi. Kim bor endi guruhda? Guruhda shu 4 ta mamlakatdan hozircha bular 20 ta: Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston. Fotograflar bor, yozuvchilar bor, raqqosa bor, kinoga qiziqadiganlar bor, kuratorlar bor, juda ham har xil. Juda ham har xil bog'langan bir guruh. Yana bir muhim tomoni shuki, mana biz oldin o'rgatilgan biz mana rejissyormisan? Rejissyor, kamerani timisan. Musiqa bu kompozitor ishi. Misol uchun filosof u o'zi o'sha filosofiyani ichida. Hozir bu o'zgarilgan bu fikrlash. Biz hammamiz birga ishlashimiz kerak. Antropolog, tarixchi, biolog. Ya'ni bir tanu, bir jon bo'lib demoqchisiz shunday? To'g'ri. Shu sababdan bir shu bularni bir-biriga chunki mana misol uchun bu ham shu oxirgi 30-chi yilda bo'lgan deb o'ylayman. Oralar katta-katta bo'lib ochilib ketgan oraliqlar. Mana misol uchun bular yosh hammasi shu 30 dan yoshroq qizlar. Hayron bo'lishadi. Nimaga bu so'z o'zbek tili bilan bir xilda deyishadi? Chunki biz turki xalqmiz. Yoki nimaga tojik tiliga ham nimaga tojik til bilan aralashib o'xshashdi? Chunki bu arab so'z o'zi tegida arabcha so'z yoki forscha so'z, keyin tarqalingan, o'zgarib, bu narsalarni bular tushunish zarur deb o'ylayman. Chunki shunda tolerantlik paydo bo'ladi, bir-birini tushunish paydo bo'ladi. Konfliktdan qaytadi, chunki bu hammamizni bog'lanib bitta tandigimizdan tushunish shu davra qiziqishim shu. Ya'ni bir so'z bilan aytganda maqsad ya'ni bir bo'lib, jamoa bo'lib, ya'ni bir tanu bir jon. Mana ijodkor sifatida Markaziy Osiyo madaniyatini o'rganish, uni dunyoga tanitish yo'ldagi faoliyatingiz davomida qanday qiyinchiliklar va yo qanday imkoniyatlarga duch keldingiz? Endi qiyinlik nima deydi? Men juda ham kichkina mablag'da ishlayman, har doim. Juda ham kichkina. Bu ko'proq o'zimni xohishim, intilishim, qiziqishim, o'rganishim shundan chiqib keladi. Bormi yordam, yo'qmi, bormi mablag', yo'qmi, qilishim kerakmi, qilishim kerak. Ya'ni o'zingiz imkoniyat yaratishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Ijodiy jamoangiz kim?
ijodiy jamoam bu albatta otam kinochi, akam rassom, erim kinochi. Bu mani eng yaqin birinchi ijodiy jamoam deb o'ylayman. Albatta Yevropada o'qidim, bir ikkita katta institutda o'qidim, o'tda ham do'stlarim bor, kim bilan gaplashamiz, qiziqish bilan bir-birimizga aytib beramiz, nima deydi, shu ham bir formirovat qiladi odamni. O'rta Osiyoda albatta odamlarni taniyman, qiziqaman. Endi balki men qiladigan filmlarim sal shu eksperimentalnikiga yaqinroq, balki sal qiyinroq bo'lishi mumkin. Bir xil paytlarda formasi nima deydi, biz shunaqa o'rgatilgan-ku biz, yoki badiiy film, yoki dokumentalni film, yoki reportaj, orada hech narsa yo'q. Men bittasiga ham tushmaydi. Endi hozirgi mana aytgandek Covid-dan keyin juda ham katta bir yordam, nima deydi, ahamiyat, yordam, imkoniyat paydo bo'ldi. Shu ko'proq xalqaro va 2019-yili O'zbekiston san'at vazirligi tomonidan san'at va madaniyat rivojlantirish jamg'armasi tomonidan Toshkentda katta personalni ko'rgazma qilib o'tkazdik. 2019-yili aprel dedi. Keyin bir yil davomida shu yoshlar bilan ishladim, shu jamg'arma tomonidan yordam berilgan edi shu uchun. Shu tomondan, O'zbekiston tomonidan yordam bo'lgan. Yana qanday loyihalar ustida ish olib bormoqdasiz? Hozir qanday mavzular va yo g'oyalar ustida o'ylayapsiz? Borasida o'ylayapsiz? Bo'shliq. Chimda bo'shliq. Bo'ldi, endi bu yog'i bir shu bir yilcha dam olaman deb o'ylabdim Kursevar opa. Chunki nima deydi, bir yil davomida uchta katta ish qildimda, keyin ko'rgazma, men hozir Amsterdamda ketyapti. 18 ming olam degan ko'rgazma. 18 ming olam bu Amsterdamda Ay muzey degan film muzeyi bor. Ay bu ko'z degani. Ularni o'zi Yevropada ular tanilgan tomoni arxivlari juda ham katta. Shu badiiy kino arxivi, butun dunyoni badiiy kino arxivi, Yevropaning eng katta arxivi deyiladi. Shu 2012-yili ular katta muzey qurishgan, juda ham chiroyli. Va shu boshlashgan kino haqida ko'rgazmalar qilishdi. Antonioni, Fellini, Tarkovskiy, Francis Coppola haqida. Keyin bir qanaqadir vaqt o'tgandan keyin ular shu san'at bilan kinoning orasida ishlaydigan san'atkorlarga priz bera boshlashgan. Ular buni bir yilda bir marta berishadi. Kim shu kino nima u? Nima san'at? Va buni rivojlantirish uchun nima qilib ko'rishimiz mumkin? Ya'ni bu eksperimental tomoni. Shunaqa san'atkorlarga bir yilda bir marta priz berishadi. Shunga shuni menga o'tgan yili berishdi. 2022-yili va shu priz berilganda ular ko'rgazma qilishadi. Shu ko'rgazma bo'ldi. To'liq muzey hammasini meni ishlarimga berishdi. Va priz bo'lgani uchun yangi bir ish qilib berishim kerak edi. Shunda o'ylab nima qila olaman, vaqt juda ham qisqa, chunki Venetsiya dokumenti bo'ldi, buni oralig'i qisqa, ichim bo'sh, hech xayolga hech narsa kelmaydi. Shunda shu oyim duolarida 18 ming olam, bizni shu 18 ming olam birida bizni yashashimiz, shu kichkinaligimdan bu nima qolgan dunyolar nima u 17999 dunyo nima ekan? Kelgan ular aytardilar, bu biza bilan baravar yashaydi. Bu o'tgan zamon, kelajak zamonda emas, boshqa sayyoralarda emas. Chunki endi o'sayotganingizda baribir nima deydi, xayol qilib o'ylab ko'rasiz, balki bunaqa. Yo'q, bu shu biza bilan baravar. 18 ming olam shu 18 ming olami birida biz yashaymiz. Shu keyin ko'rgazmani shu 18 ming olam deb nomladik va yangi qilgan ishim 2023-yil qilgan ishim 18 ming olam deyiladi. Bu shu buvimni aytgan filmi boshida bir kuni biz 18 ming olamni birida yashayotganimizni eshitdim degan bir gapdan boshlanadi va sekin rivojlanadi.
kunlardan bir kun menga 18 ming olam borligini yashayotganligimizni aytishdi. Demak, mana O'zbekistonda katta bo'lgansiz, hozir Yevropada yashab ijod qilyapsiz. Ijodingizda ham mana shu o'zingiz tug'ilib o'sgan, o'zingiz katta bo'lgan mintaqaning udumlari deymizmi, odatlari deymizmi, elementlarini juda ko'plab topish mumkin. Buni g'arb tomoshabiniga yetkazib berish qanchalik oson? Men filmlarimni qilganimda hech qachon kim ko'radi, kim tushunadi, kim qiziqadi, kim qadrlaydi degan savol menda paydo bo'lmaydi Gulsevar opa. Bu har doim tabiiy jarayon, chunki men shu o'zbek oilasiga tug'ilib o'sganman, o'zbek tili meni tilim, shu madaniyatni ichidan tushunaman, his qilaman va albatta shu bizga tabiiy. Bu g'arbdagi odamlar yoki bir qanaqadir auditoriya uchun qilinadigan ishmas bu. Bularni qiziqishi men aytishim mumkin shu COVID-dan keyin qo'zg'aldi deyishim mumkin shu xalqaro qiziqish meni ijodimga. Nima sabab bilmayman. Balki bu bir qanaqadir odamzod uchun katta bir krizis bo'lgani uchun o'zi mana shunaqa krizisni bir qanaqadir momentlarda biz irratsional tomonga ahamiyat beramiz. Endi bu irratsional tomon bir xil paytlarda uni ichiga mana ilohiy dunyo ham kiradi bu g'arb uchun. Chunki baribir biz zamonaviy san'atda fikrlash g'arbdan chiqib keladi. Va bu o'zi shu modernizm ichida rivojlanadi. Va modernizm albatta ilohiy tomonni bir chetga surib qo'ygan o'z vaqtida, lekin bu shu bir elementi bo'lmasa, ilohiy tomoni bo'lmasa, meni qiziqmaydi. Mana filmlaringizda asosiy qahramonlar ayollar. Nima uchun bu mavzu siz uchun dolzarb? Chunki men o'zim ayolman. Men o'ylayman, bunda hech boshqacha sabab yo'q, Gulsevar opa, chunki men ayolman. Men buvim bilan juda yaqin katta bo'lgan biz. Ular shu 24-yil yashashgan bo'lsa, shu hamma ko'rgan, bilganini bizga o'tib yetib o'tishganda shu ham o'rgatishgan, o'qitirishgan, aytib berishgan. Aytib berishgan va albatta bu narsalar bu odamzod baribir shu yoshligida ana qiladi, rivojlanadi. Shu yoshlikda ko'rganimizni, eshitganimizni shu butun hayotga bir qanaqadir yo'nalish bo'lib qolar ekan. Shu mana mavzuni tanlaysiz. Ayolni qanday tanlaysiz? Har xil ishni qilganman ayollar haqida. Mana qirg'iz deysizmi, chilla deysizmi, keyin chillaxona degan bir boshqa ish qildim o'tgan yilda Venetsiyada ko'rsatilindi bu. Qahramonlar hammasi har xil bo'lsalar, o'sha ularni ichiga, tabiatiga qarab shunday qilib qidiraman. Aktyorlar bilan ishlashim sal qiyin. Oddiy odamlarga ko'proq ishonaman. Bu degani qilib ko'rsatib berish emas. Borlig'i bilan shu men o'ylagan qahramonga yaqinroq odam topish, holati, hayoti agar yaqin bo'lsa bo'ldi, bu men o'ylaganimdan ham ko'p narsalarni ko'rsatib berib, o'zi yo'lini ko'rsatib berish. Shu jarayon menga qiziqroq. Badiiy filmga o'xshab ishlamayman men. Va dokumentalistika emas. Bu oralig'ida ishlayman. Bu degani albatta oldindan yozaman fikrlarimni bir qanaqadir badiiy formaga keltiraman. Tadqiqot tomoni juda ham muhim, chunki tadqiqot bo'lmasa men uchun ijod bo'lish juda ham qiyin. Bu degani o'tirib biz bir narsani o'ylab topish emas, va lekin shu tadqiqot qilib turib, o'ylab, fikrlab, keyin shu badiiy formani qidirib, topib keyin sekin qahramonlar o'zlari paydo bo'ladi.